Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Boss 26 kanali. Xullas do'stlar, bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda Bezbetdan qanday qilib to'liq ro'yxatni o'qitishni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda qaranglar, hammani mana bunaqa xuddi qaranglar, mana 1 2 oxirgi 3 xuddi mana shunaqa yutqazishlar ham sizlarni to'liq jonlaringizga teggan bo'lsa, videomizni oxirigacha ko'ringlar, chunki deganda sizlar to'liq ro'yxatni o'tish paytida xatoliklar sababli mana shunaqa holat bo'lyapti. Bo'lmasam ketdik. Sizlar biza Bezbetda kerakli joyga kirib oldik. Bizaga masalan chiqarishda yoki kiritishda muammolar bo'ladi, ya'ni verifikatsiya xizmatlari bo'ladi yoki bloklanish, ana shu narsa bo'lmasligi uchun men bu videoni qilyapman. Yoki bo'lmasa faqat yo'qotish joylaringizga teggan bo'lsa, biza bu bo'limlardan ko'pincha buni yoki buni tanlaydi. Biza mana bu adinkiligini tanlashimiz kerak bo'ladi do'stlar. Xo'p, kirganimizdan keyin do'stlar bizga xuddi mana bunday ko'rinishlar paydo bo'ladi. Birinchisi, siz qaysi davlatda bo'lsangiz, o'shani kiritinglar. Masalan, Rossiyada bo'lib turib, O'zbekistonni tanlab bilmaysizlar yoki bo'lmasa Dubayda bo'lib, bu ham chiqarish paytida sizlarga muammo olib keladi. Qaysi davlat bo'lsa, o'shani tanlaylik. Keyingisi, so'm, rublmi, qaysi bo'lsa ham tanlaysizlar o'zingizga qulayini. Eng katta xato bu mana bu joy do'stlar. Mana shu joy ko'rib turganingizdek, bonusna sport qo'ygan, mana shu joyi eng katta bo'ladigan xato. Ba'zi bir Telegram nimalar bor, yoki shuni yoki mana buni tanlashlaringizni aytadi do'stlar. Eng to'g'ri yo'l mana bu. Sizlar ko'proq mana bundan foydalanasizlar, kibersport yoki games. Xuddi mana shunday tanlashlaringiz kerak. Yo'qotish bo'lmasligi uchun video boshida ko'rsatganman. O'sha akkaunt xuddi birinchi bo'lim orqali ro'yxatdan o'tgan. Biz esa mana bunday qilib ro'yxatdan o'tamiz. Xo'p, qaranglar. Bu yerga esa 500 dan 21 million 600 gacha bonuschan olishimiz uchun esa mana bunday qilib tanlashimiz kerak va mana galochkani yoqamiz. Bo'l, xuddi mana shunday qilib ro'yxatdan o'tasiz. Bu yo'g'ini esa ko'rsataman, qaranglar. Xo'sh, xuddi hozirgi ko'radiganimizdek kapcha chiqaradi. Hozir kapchani chiqarsin. Xo'sh, bu yoqda mashinalarni tanlab chiqamiz. Ozgina azob beradi mana shu joyi. Qayta so'rab patirib bosamiz, yaxshi. Bittada o'tib bo'ldi. Zo'r, xuddi mana shu narsani screenshot qilib olsanglar, o'zlaringiz uchun foyda. Xo'p, mana biz kirib oldik. Kirib olganimizdan keyin mana bo'limni bosamiz va ruchkacha yozuvni bosamiz. Xo'p, birinchi bo'limga boshlaymiz. Xo'p, familiya ekan. Komilov familiyasini yozamiz. Masalan, bu yoqqa Sardor, xuddi mana shunday qilib yozamiz. O'ztuvaga. Xo'sh. Masalan, kichkina harf bilan yozamiz. Xo'sh, bosh katta bo'lishi kerak. Begzod ich, ya'ni dadalaringizni ismini yozasizlar. Mana bu yerga data rождения. Masalan, sizlar nechanchi 2004-yil mana bunday qilib tanlab qo'yasizlar место рождения. Masalan, misol qilib tanlaylik, bu yoqqa qishloqlaringizni yozasizlar. Qum qishloq. Qum qishloq MFY qo'yamiz do'stlar. Qishloqlaringizni nomi yoki qaysi bir ko'cha bo'lishi mumkin. Xo'p, bu yoqqa oblast bo'ladi. Xo'p, bu oblastga masalan Buxoro qo'yamiz, Garod qo'ygan. Bu yoqqa nimalar? Masalan, Vobkentni tanlaymiz. Bu yoqqa adres registratsiya, masalan, Vobkent tumani, mana Qum qishloq. Endi men noto'g'ri yozayotgan bo'lishi mumkin. Misol tariqasida ko'rsataman. MFY yoki ko'chasi yoki bo'lmasa boshqa joyda bo'lsa, sizlar street deb yozadi yoki Rossiyada bo'lsa Rossiyanikini. Tip dokument qo'ygan. Mana shu yoqqa qaranglar. Bu yerda pasport гражданина qo'ygan. Ruschani ham bilmayman. Qaranglar, masalan, pasport mana shuni tanlaysizlar. Keyin bu yoqqa yozasizlar seriya nomerlaringizni. Bu yoqqa esa seriya nomerini o'zi chak yozasizlar. Bu yoqqa pasportni sizlar qachon olgansizlar? Masalan, 2021-yil tars menga yoqqan o'ymay 13 qo'yamiz, tars. Sizlar bu yoqqa pasportni qachon olgansizlar? O'shani sanasi bo'ladi. O'shani yozasizlar.
Bu yoqqa esa kim tomonidan berilgan. O'sha yoqqa ana bunday yozasizlar, masalan, qaysi tuman, masalan, Vobkent tumani mana IIB boshlig'i. Sizlar pasportlaringizda ham shunaqa yoziladi. Hozirda ID karta bormi yo'qmi bilmayman va mana bu yerdan сохранить yozuvini bosasizlar, bo'ldi. Sizlarni mana bu profil do'stlar 100% o'tadigan eng udar profil bo'ladi do'stlar. Mana bu profilni xuddi mana shunday ro'yxatdan o'tishdi do'stlar. Men yo'qotishlar bo'lmasligiga va bo'lmasa kirim chiqimda hech qanaqa verifikatsiya yoki blok bo'lmasligiga men garantiya beraman. Chunki deganda 100%lik narsa bu. Men o'zim bilasizlar, bu yoqqa YouTube kanallarimni bilsanglar, kim qanaqa soqqachalarni yechib tashlagan. Mana shunday do'stlar, men aytganda ro'yxatdan qilgandan keyin mana bunaqa o'xshab ketaveradi hammasi do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek ketma-ketlik beraveradi. Xullas. Men hech qanaqa muammo bo'lmagan, 100 ming dollardan ham ko'proq yechib olganman. Keyingisi mana bu настройка yozuvini bosib, mana bu yoqni ham xavfsizlikni ta'minlaysizlar. Xo'sh, настройка безопасности kirasizlar, bu yoqqa telefon nomerini, mana bu yoqqa secret вопрос qo'ysangizlar ham juda ham yaxshi. O'zi hakkerlar ko'payib ketgan, telefonlaringizni yo'qotib qo'ysanglar, kirib bilmaydi hech kim. Ana bu yerga email, pochtani ham kiritasizlar, tamom do'stlar. Xullas, bugungi videomiz mana shu do'stlar. Agar sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni ham unutmanglar. Bo'lmasam barchalarga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.